Ben geldim, ben geldim. Bilasiz, biz, ya'ni ko'rsatuv ijodkorlari, viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan hamkorlikda kunduzgi va tungi reyd tadbirlarida qatnashib, tasvirga tushirish va dastur tayyorlash ishlarini olib boramiz. Maqsad esa sizning xavfsizligingizni ta'minlashga hissa qo'shishdir. Sizdan talab qilinadigani esa aynan shu lavhalarni tomosha qilib, o'zingizga to'g'ri va kerakli xulosa chiqarib olish. Yo'l o'zaro hurmatni, tartibni yoqtiradi. Avval ham ta'kidlaganimizdek, viloyat ko'chalari bo'ylab kunduzgi va tungi reyd tadbirlari davom etmoqda. Aholi osoyishtaligini ta'minlash, jinoyatlar va huquqbuzarliklarga barham berish, xavfsiz harakatni tashkil etish, qisqa qilib aytganda, jamoat xavfsizligini ta'minlash borasida hududlarda keng qamrovli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, Surxondaryo viloyatining shimoliy mintaqasida ham ichki ishlar organlari xodimlari bilan hamkorlikda Denov, Sariosiyo, Uzun va Sho'rchi tumanlarida tungi vaqtlarda sodir etilishi mumkin bo'lgan huquqbuzarliklarning oldini olish, fuqarolarning qonuniy manfaatlarini himoya qilish, yo'l transport hodisalarini keltirib chiqaruvchi omillarni aniqlash hamda bartaraf etish maqsadida xavfsiz tun tadbiri o'tkazildi. Viloyat yo'l patrul xizmati inspektori Sotto murojaatnomasi. Yaxshimisiz? Kelayotgan bayramlar bilan. Hujjatlar tasdiqlanmoqda. Hujjatlaringiz to'liq bo'lmagan holda yo'lga otlanishning o'zi qoida buzarlik hisoblanib, bunday holga yo'l qo'ysangiz, tegishli jarimaga tortilishingiz, hatto vaqtinchalik mashinangiz jarima maydoniga yuborilishiga sababchi bo'lib qolishingiz mumkin. Mabodo shunday holatda yo'l transport hodisasiga sababchi bo'lsangiz, o'rnatilgan tartib qoidalarga zid holatlar sizning foydangizga xizmat qilmasligi aniq. Transport vositasini Denov hududiga to'xtatib tekshirganimizda transport vositasi qidiruvda ekanligi aniqlandi. Ushbu Gentra avtomashinasi Denov tumanida to'xtatib tekshirilganda yonida miyori hujjatlar yo'qligi uchun qonuniy tartibda jarima maydonchasiga olib kelib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Ko'p hollarda tegishli hujjatlarsiz transport vositasini boshqargan haydovchilarning yo'l transport hodisasiga uchrash ehtimoli yuqori bo'lar ekan. Sababi bunday haydovchilar ko'ngil xotirjamligida mashina boshqarmaydilar. Ularni yo'l patrul xizmati xodimi to'xtatib qolmasmikan degan hadik bezovta qiladi. Transportasyonu darhol tutmak üzere teşkilatımızda kıdırdığı ekranlığa anıklandı. Ak maşını vaktinçer saklaşın canım maydansı koyunlar. Aholini uxlab orom olishiga xalal beruvchi bu kabi jihozlar kechiktirib bo'lmas xizmat vazifasini bajaruvchi mashinalarga o'rnatilib, zarur bo'lganda qo'llaniladi. Shaxsiy avtomobil egalari esa bu buyumlarning xizmatidan foydalana olmaydilar. Yo'l harakati qoidalarining transport vositasining texnik tavsifnomasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bobida bunday ulovlarni boshqarish taqiqlangani haqida alohida jumla bor. Har qalay, qonun qoidalarini bilib olgan ma'qul. Mashinaning orqa oynasiga 100% qoraytirish ruxsat etilgani holda old oynaga bu ko'rsatkich belgilanmagan, ammo ayrim paytlarda old oynalarning ham me'yoridan ortiq ravishda qoraytirilganiga guvoh bo'lishingiz mumkin.
Zamon shiddat bilan rivojlangani sayin texnologiyalar ham mukammallashib bormoqda. Ayrim fuqarolar ushbu rivojlanishdan unumli foydalanishsa, ayrimlari ma'nosi bo'lmagan, o'rnatilgan qoidalarga zid harakatlari bilan omma e'tiborini o'zlariga qaratishga urinishmoqda. Ana shunday kishilardan biri guruh-guruh bo'lib harakatlanishni tasvirga tushirib, ushbu videolarni ijtimoiy tarmoqqa joylab, qoidabuzarlik orqali kimgadir maqtanmoqchi yoki tanilishga uringani aniqlandi. Bu esa jamoatchilikning e'tiroziga sabab bo'ldi. Holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan olib borilgan surishtiruvlarga ko'ra, holat 15-sentyabr kuni Termiz tumani hududida sodir bo'lgan. To'y marosimida ishtirok etgan bir guruh transport vositalari haydovchilari tomonidan amalga oshirilib, yo'l harakati qoidalariga amal qilmagan haydovchilarga tushuntirish ishlari olib borildi. Hozirgi paytda haydovchilar tomonidan sodir etilayotgan eng katta xato spirtli ichimlik iste'mol qilib avtomashinani o'zboshimchalik bilan boshqarib yurish holati hisoblanadi. Siz tasvirda ko'rib turgan transport vositalari shubha ostiga olinib to'xtatilganda, haydovchilar spirtli ichimlik iste'mol qilganlikda gumonlanib, alkostop moslamasi yordamida tekshiruvdan o'tkazildi. Ana shundan so'ng haydovchilarning spirtli ichimlik iste'mol qilgani aniqlandi. Ushbu transport vositasini Jarqo'rg'on hududiga to'xtatib tekshirganimda haydovchi mast holatda ekanligi aniqlandi va unga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuzilib, jarima maydonchasiga qo'yildi. Bilmayin bostim tikanni, torta durman jabrini degan naql uzoq o'ylanib, boy hayotiy tajribalarga asoslanib aytilganini ba'zi bir insonlar bilishmaydi yoki bu maqolni umuman eshitishmagan, amal qilishmaydi. Aks holda hurmacha qiliqlar qilib, qonun oldida mulzam bo'lib o'tirishmas edi. Gap shundaki, yaqinda viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari davlat raqamisiz harakatlangan transport vositasi va uning haydovchisini aniqlashdi. Haydovchi radarlarga tushmaslik uchun ustomonlik qilib, davlat raqam belgisini yechib harakatlangan edi. Lekin u bu xatti-harakatining fosh bo'lishini unutib qo'ydi. Sizga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 125-moddasi, ya'ni davlat raqam belgisini o'zboshimchalik bilan yechib harakatlanganingiz uchun 127-moddasi 2-qismi transport vositasiga ruxsatsiz tegishli sirena, antenna, migalkalar o'rnatilgan va antennasi uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Hurmatli haydovchi, belgilangan qoidalarga amal qiling. Davlat raqam belgisini avtomashinaga o'rnatib, belgilanmagan narsalarni transport vositasiga jihozlang. Shuning e'tiroz bo'lsa, bordirish organlariga murojaat qilasiz. Ma'muriy bo'limiga uchrashib, jarimalarni to'lab, transport vositasini o'chirib ketasiz. Bundan tashqari ayrimlar bu kabi holatlarning asosiy sababini ilgari jarima miqdorlarining kamligi yoki og'irroq jazo turlarining ko'zda tutilmaganligi, shuningdek, fuqarolarimizning qonunlarga nisbatan e'tiborsizligi, ularda jazodan osongina qutulish ko'nikmasi hosil bo'lganligidan deb bilgan bo'lsalar, hozircha sodir etiladigan har bir qoida buzarlikning xavflilik darajasi alohida o'rganib chiqiladi va tegishli jarima miqdorlari belgilanadi. Qoida buzar haydovchilar bunday yuqori jarima miqdorlarini to'lay olmasliklaridan shikoyat qiladilar-u uning oddiy yechimini ko'ra bilmaydilar. E'tibor bering, agar siz tartib qoidani buzmasangiz, jarima to'lashga hech kim sizni majburlay olmaydi. Sizdan talab qilinadigani faqat va faqat yo'l harakati qoidalariga rioya qilishdir. Ushbu transport vositasi Jarqo'rg'on tumanida tungi xizmat olib borayotgan vaqtimizda to'xtatilib tekshirilganda, haydovchining yonida me'yor hujjatlari yo'qligi uchun haydovchi tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma tuzilib, avtomashina vaqtincha saqlash jarima maydonchasiga joylashtirildi. Ushbu transport vositasi bilan Jarqo'rg'on tumanida to'xtatilib tekshirilganda, me'yoriy hujjatlar yo'qligi aniqlandi hamda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina saqlash vaqtincha jarimachasi qo'yildi. Transport vositasi Jarqo'rg'on tumanida to'xtatilib tekshirilganda barmoqlar nazorat tumanida chiroqlar o'rnatganligi va ko'z qamashtirish ishlari bo'lib o'tgani uchun hamdardlarni bildiramiz. Ushbu transport vositasi Jarqo'rg'on tumanida to'xtatilib tekshirilganimizda korxona tomonidan nazorat tutilmagan tashqi chiroqlarda noto'g'ri foydalangani uchun avtomashina vaqtincha jamsiz qo'yilib, ma'muriy bayonnoma tuzildi. Ushbu transport vositasi bilan Jarqo'rg'on tumanida nazorat tarkibida to'xtatib tekshirilganda me'yor hujjatlari yo'qligi aniqlandi hamda haydovchi xizmati ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina vaqtincha saqlash uchun jarima chasqildi.
Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash nafaqat yo'l patrul xizmati xodimlarining, balki sizning, bizning, barchamizning vazifamiz hisoblanadi. Bu borada jamiyat a'zolari birgalikda hamjihat harakat qilsa, yo'l transport hodisalari hamin qadar kamayadi. Avtopatrulning kelasi sonida ko'rishguncha o'zingizni asrang. Bunga olinglar.